Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bu tarafimiz Qirg'izjap bo'yi, bu tarafimiz Darital. Shu yerda do'konimizda kraskalik ishlar bor ekan. Ikki mayda chuyda shu ishlarni etmaga keldik. Ham shu yerlarni, xudo xohlasa, bu yoqdan parda qoqib beramiz. Keyin bu yerdan parda qoqib berish kerak ekan, keyin bu yerdan parda qoqib berish kerak ekan. Shularni tuzatib beramiz. Keyin bu yon tarafimizda bir qator, ikki qatormi oq kraska bo'lib qo'ygan edi. Yerga tushgan yerlar bor ekan, shularni suvladik. O'zini свет, sori свет, трещина larni ozgina yamab berdikdan oq kraska urib botirmiz. Birinchi слой ni urib botir, xudo xohlasa, hozir ikkinchi слой ni urib kelamiz. Yana ko'mak shu kelajak ishlaringizga ishga kerak bo'lsa, telefonlasangiz, chiqib beramiz. Срочный bo'lsa, срочный kelishib taxlab beramiz. Telefon nomerimiz 95 745 13 12 24/7 telefon uraverasizlar. Adresini bo'lsam boraveramiz. Qo'shko'pir, Urganch men bo'lsam, farqi yo'q, adresi taxlab o'tib beramiz. Ular kelishilgan holatda adresini qarab kelib chiqadi. Сварка lik ish, elektrik ishi, suvoq, keyin kafel ishi, малярка, uyni jihozlari bo'lsin, nima bo'lsa, o'zi ham bitadi. Taxlab o'tib beramiz. Bu o'rinda nomerlarni beramiz. Qaysi yo'nalish bo'lsa, shular nomerlarni beramiz. Yordam ham beramiz, ishlarni o'tib beramiz. Hammaga kattaga rahmat. Mana do'konimiz bunday bo'lsa bo'ladi. Yana arenda berdik.